hamma qilaman o'zim bilmaganim. Keyin shu payt men jahlim chiqib ketdi-da, qo'limda o'sha boynaki olingan pichoq meni qo'limda edi, men eng orqada edim. Shu payt men sakrab o'zi udag'aylab bordim-da, uni qo'rqitib, baqirib, qattiqroq holatda baqirib, qo'lidan telefonni olib qo'yib, o'sha efirda odam ko'payib ketgan, o'chirib qo'ysangiz o'zi orqada yo'l yo'q, har xil holat chiqib ketadi-da, bizga ketgandan keyin Chingiz o'zini biron nima qilsa odamlar bizadan ko'rib ketadi. Men efirda o'chirganini qo'ymadim. Keyin odam yig'ilsin, uzring so'ra bo'lmasa, odam yaxshi uzring so'ragandan keyin o'chiraman dedim-da men. Ana shunda qo'limdagi pichoq tushgan efirga. Mana aytdim lekin. Telefon ham qizib ketyapti meni. Ha, to'xtab turing. Kamol qiziydi hozir. Yaxshi qiziydi bu yog'iga. Ha, mana aytdim shu yerda so'kinib gapirdim lekin. Haqiqatan so'kinganlarni bo'ynimga olaman. Sen dedim, biladim, har xil efir qilasan, boshqa qilasan. Kelib dedim, mana pichoqni bo'yningdan tortyorsan dedim. Shu gapda aytdim. Nima qila olasan dedim. Nima kerak shunaqa efir qilib? Xalq seni shunday ham poddeshka qilyapti-ku dedim. Keyin bu efir bo'lgandan keyin qarang. Efir bo'lgandan keyin efirni o'chirdik. Qaytguncha ham yig'isi yo'q edi uni. Yaxshigina xayrlashdik. Chingiz aytdi, aka xatsi ayting, yoshkatda qanaqa efir qilay dedi. Shunday qilmasam pul topolmayman dedi. Mana aytdim, Chingiz dedim. Mana sportdan efir, sportsmen bunaqa vazifala qilib efir qilasan, sen o'zing komik balasan. Yetmaydimi senga o'shani o'zi? Yaxshi xayrlashdik. U yerda. Lekin u yerda bitta ikkita videolar chiqib ketyapti. U videolar hech qanday ommaga tarqalishi bo'lmagan video. Qarang, bitta telefonda bordi. U ham Sherxonning telefonida bordi. Daji menda ham yo'q, Alikda ham yo'q. Ana endi u videolar Rashidga ketib qolyapti. Siz nima deb o'ylaysiz? Ana shu videolar Rashidga ketib qolsa? Yo, men hech narsa deb o'ylamayman. Men o'ylayman. Demak, Sherxonning Avez bilan Rashid bilan aloqasi bor deb o'ylayman. Nimaga? Chunki hech kimda yo'q video tarqalib ketyapti. Hech kimda yo'q u video, tushunasizmi? Ana endi ikkinchidan, men yerga Avez chiqqan maqsadini bilaman. Men Avezni tanimayman. Nomeri ham yo'q, efirlariga lekin kirib turaman. O'zi balki eslasa eslar, 1-2 marta kirib, men 5 ga, 8 ga urgan paytimda mayda-mayda Lev 81-86 deganlarni eslashi mumkin, agar xotirasi joyida bo'lsa. Bilmayman, men faqat aytganman, Avezni tanimayman. Avezga o'xshab efir qilmasang, qilsang bo'lmaydi mana xo deganman. Odamlar shu gapni ushlab olib, meni qizib aytyapti. Sizni nima uchun chiqqaningizni bilaman. Men sizni hozirgilarim qon bo'lmasa, hozir kerak emas bu yerda. Kerakda aka, qanaqasi kerak aka? Siroj, sizni gal Abdurahmon aka, uydagilarim qon bo'ldi. Men shu uchun chiqdim. Nima qilaman men bu yerda o'tirib aka? Siroj, meni eshitib turing, uka. Siroj, hozir bu tema. Bu tema emas hozir. U temani keyin gaplashamiz uni. Uni bula bilmaydi, uni Sherxon biladi. Uni Sherxon biladi, bula bilmaydi. Bular menga aytishinda zakaz qilganmi yo'qmi, menga shu muhim, hamma zakaz qilgan deyapti. Sizni ta'limingiz oddiy bu. Bo'ldi, mana shu narsa hal qilib olinglar. Meni onamdan begunoh so'kmanglar.